Ne nima katta enam bilan ajrashyapsanmi? Juma aka, shu yoshingizgacha biron marta pashsha qilib olganmi? Nimaga berib olaylik pashsha? Ko'rdingizmi, tappichalik qadringiz yo'q sizni. Ne nima просто bu nima bo'ldi? O'tirgan jiddalama putingga yetkazib berib, tushundingmi? Oynaga qaragan vaqtingiz eshakcha yurganmisiz? Gavni eshak deyapsanmi? Nima просто yaram bilan ajrashasan, tushundingmi? Uchi kuchi qilma ko'y. Ne nima qilib meni go'zlaydi bular. Juma aka, o'z qo'lingizga qog'oz ham bor edi, tashlab chiqdingizmi deyman. Ye, ko'p ketdi-ku. Просто bu qo'l ishlatgan odamman-ku. Ana u kulyapsanmi? Juma aka, obed obed qilmaymizmi? Soatga qarangchi. O'zi qara. Ha, bitta qarayvering. 60dan 8 o'tdi. Ah, 60dan 8. Siz xayolingiz joyigami aka? Ha, bu o'zi buzilibdi-da soat. Murabit beribdi-da bo'lmadimi? Obed qilgan emaslar, o'rgak kelaringlar, haymi? O'zi pul ber, shogird bilan boraman. Qara. Nabor kalitni ko'tarasan, tagga Ha. pul bor. O'shandan ikki kishimisizlar? Ha. 80 ming so'm pul olgin, haymi? Lekin sanashni bilmayman-da. Sanashni bilmaysanmi? Qara. Ha. 5 yozilganidan ikkita olasan, haymi? Ha. 50 mingdan 100 ming bo'ladi. 5 yozilganidan ikkita olasan. Tushundingmi? Bilasan-a 5 ni? Ha, ha. Cho'p. Tez kelinglar, haymi? Ha. Davay. Ha, hammasiga 5 yozilgan-ku. Ha deb sabza yeyveramiz. O'ylayotgan dunyoga shashlik yeyik. Jo'ra qaydan bilib bo'lyapti? Shogird bugun ketdik shashlikka boramiz. Qayerga shashlikka samsa gaplang? Kiyimgachi ko'p pul olganman, ko'p pul. Davay demasam Kuchi kuchi qilmagin gap qo'yatirma. Davay.